Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot instituti viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazi, respublika bolalar kam invaziv va endoskopik xirurgiya ilmiy amaliy markazi hamkorligida Buxoroda bolalar jarrohligi, anesteziologiya va reanimatsiyaning innovatsion texnologiyalari mavzusida xalqaro anjuman o'tkazildi. Hozir shu haqda. Butun dunyoda bolalar xirurgiyasining ilg'or yutuqlari va muammolari muhokamasiga bag'ishlangan anjumanda Rossiya Federatsiyasi, Tojikiston, Qozog'iston Respublikasi olimlari, respublikamizning markaziy bolalar klinikalari olimlari, yuqori tajribaga ega bo'lgan bolalar jarrohlari, anesteziolog, reanimatologlar, viloyatlar ko'p tarmoqli tibbiyot markazlari bosh vrachlari ishtirok etishdi. Bugun Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot instituti bolalar jarrohligi, anesteziologiyasi va reanimatsiyasini Reanimatsiyasiga bag'ishlangan xalqaro konferensiya bo'lib o'tyapti. Bu yerda mana shu bolalar jarrohligida ularni anesteziologiya reanimatologiya sohasidagi innovatsion texnologiyalar, yangi innovatsion texnologiyalarga bag'ishlangan xalqaro konferensiya o'z ishini boshladi. Konferensiya 2 kun davomida davom etadi. Bu yerda O'zbekistondagi yetuk olimlardan tashqari Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Tojikiston, Belarusiya va boshqa yana ko'plab davlatlardan bugun 15 ga yaqin davlatlardan delegatsiyalar kelishgan va bular bugun mana shu Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot institutida o'zlarini ma'ruzalari bilan chiqishlar qilishadi va bu yerda yosh olimlar ham qatnashyapti. Yosh olimlar alohida seksiyasi tashkil etilgan va yosh olimlar ham bu yerda mana shu yangi tajribalarni o'rtoqlashishadi, o'rganishadi va shu eng yetuk mutaxassislarni master klasslari bu yerda bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida master klasslar bajariladi. Bir nechta operatsiyalar rejalashtirilgan va bu operatsiyalar to'g'ridan to'g'ri bir nechta auditoriyalarga hamda butun respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalariga olib beriladi. U yerdagi talabalar ularni bemalol ko'rishi mumkin bo'ladi. Bunday konferensiyalarning tashkil etilishi tibbiyotni yana yuqori pag'onalarga ko'tarishga xizmat qiladi. Va aytib o'tishimiz kerak, mana kelgan mehmonlar mana shu Abu Ali ibn Sinodagi Buxoro davlat tibbiyot institutidagi yaratilgan sharoitlar bilan tanishyapti. Ular bu yerda hurmatli prezidentimiz tomonidan yaratib berilgan sharoitlarni ko'rishib hayratda va dunyoning eng yetuk oliy ta'lim muassasalari darajasida ish olib borilayotgan mana shu oliygohimiz bilan chin dildan ular hamkorlik ishlarini yo'lga qo'yish niyatida. Ushbu konferensiya doirasida eng muhim mavzularda ma'ruzalar bo'lib o'tadiki va master klasslar bo'lib o'tadi va bu yerdagi bu mavzular master klasslar viloyatimizda faoliyat olib borayotgan bolalar jarrohligi yo'nalishidagi anesteziologiya reanimatologiya sohasida ish olib borayotgan nafaqat professor o'qituvchilarga balkim o'sha vrachlarga ham tumanlardagi vrachlarga uchun ham juda katta ilm manbai bo'lib xizmat qiladi. Ular juda katta u yerda bir ularni kelajakdagi faoliyatlariga bir yangiliklarni kiritishga sabab bo'ladi. Bu yerda bolalar xirurgiyasi va bolalarga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat muammolari to'g'risida yetuk olimlarning ma'ruzalari ko'rib chiqildi. Kerakli bo'lgan tavsiyalar, yutuqlar, erishilgan yutuqlar to'g'risida dokladlar bo'lyapti. Bularning nima ahamiyati bor degan savol berilib qolishi mumkin. Demak, mana shu erishilgan yutuqlarimizni nafaqat bu yerda bizning olimlarimiz yoki talabalarimiz ko'rib boryapti, balki amaliy tibbiyotda xizmat ko'rsatayotgan bolalarimizni sog'ligini sohasida, saqlash sohasida xizmat qilayotgan tibbiy xodimlarimiz ham ko'rib borib, ularni o'z malakasini, ya'ni ham amaliy, ham nazariy malakasini oshirib borishda katta xizmat qiladi. Mana shunaqangi anjumanlarni o'tkazib borish bizning mana shu yosh bir navqiron tibbiyot institutimizni ahamiyatini, salohiyatini yana bir bor ko'rsatadi. Kelajakda bolalarda ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat saviyasini yana yuqori amaliy darajalarga ko'tarishga olib chiqadi deb degan umiddamiz. Anjuman ishida 250 dan ortiq olimlar o'z ma'ruzalari bilan qatnashdi. Konferensiya doirasida rossiyalik professorlar ishtirokida bir qator jarrohlik amaliyotlarini ham o'tkazish rejalashtirilgan bo'lib, bu operatsiyalar konferensiya sessiyalari o'tayotgan barcha zallarda to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya qilinadi.